58. Savdogarlar bilan munosabat qilish haqida. Bulardan keyingisi savdogarlardir. Ular savdo bilan tinmaydigan tapovatchilardir. Aqli va dilini Xudoga topshirib, yashash uchun dunyo kezib yuradi. Ularga aralashqin, berish kelish qilg'in, nima so'rasa bagin, ilm berim qilg'in. Dunyoda orzu qiladigan narsalar xalq go'zalligi, ya'ni zibu zinnatlari, tanlangan yaxshi narsalar ularda bor. Sharqdan g'arbgacha kezib yurib, sen orzu qilgan narsalarni ep keladi. Ming turlik tavardurdun, dunyoning qimmat narsalari shularda bo'ladi, ey bilimlik sehi. Jahon kezgichi savdogarlar bo'lmagan bo'lsa, qori so'sar juvini qachon kiyalaytding? Qitan karvini yo'lladi karvon chengini to'zitmagan bo'lsa, tuman xil tovarlar qayoqdan kelar edi? Savdogar jahon kezib yurmagan bo'lsa, uncha marjon tiziqlarini kim ko'ralaydi? Sanoversa bundoq ishlar bek ko'p. So'z uzun bo'lmasin deb tilimni yig'dim. Savdogarlarning hammasi ana shundoq bo'ladi. Ularga aralashib ishkingni ochiq tut. Ularga nihoyat yaxshi muomala qilishga tirishqin. Ishonginki, yaxshi noming yiroqlarga ketadi. Qara, dunyoda nom taratquchilar achiladir. Yomon yaxshini dunyoga yoyg'uvchilar mushulardir. Sana azdır köptür narsalarni sovg'a qilsa, javoban badal qaytirib, ko'nglini xushal qilishing kerak. Foyda ziyon masalasida ularning harakati bak inchki bo'ladi. Aralashqiningda bu nuqtaga bakma diqqat qil. Beshidan ko'p ishlarni o'tkazgan, jahon kezgan kishi nima deydi, angla. Dunyoda nomingni chiqiray desang, imkon qadar musofirlarga yaxshi muomala qilishga tirishqin. Sen haqiqiy mashhur bo'lishni xohlasang, savdogarlarga yaxshi muomala qil, haqqini ber. Ey yigit, yaxshi nom qozonmoqni xohlasang, yur, musofirlar va karvonlar bilan yaxshi munosabat qil. Savdogarlarga ana shundoq aralashqin. Xushal xuram kulib, yaxshi nom bilan yasha.